What's up my gamers? Laman Air va do'stlar bugun biz bilan birga yangi LP ochamiz. Ha do'stlar, yana yangi LP. Air bu nimasi? Nimaga juda ham ko'p LP ochib tashlayapsan demoqchimisiz? Chunki do'stlar, kanalimda zerikmasligingiz uchun shuna qilishga majburman. Do'stlar, bu qanaqa LP deysizlarmi? Buni ismi nima demoqchimisizlar? Bu o'rta asr sarguzashti deb nomlanadi do'stlar. Juda ham qiziqarli, juda ham zo'r mod do'stlar. Bu mod bir necha kulturalarni qo'shadi. To'g'ri, ozmaslik video davomida tushuntirib o'taman. Sizlar bo'lsa hozirdan o'zida pastga tushib like bosib kanalga obuna bo'lib ketish esingizdan chiqmasin. Qanaqa kultura demoqchimisiz do'stlar? Hozirlar ko'rsa o'zi qanaqa kultura ekanligini. Hozir biz bu modni menyusini ochishimiz kerak. Agar ochilsa, yo'q, ochilmayapti. Smoothly ochilishi kerak edi. Hozir ko'ramiz do'stlar, ochilishi kerak edi. Hozir ko'ramiz. Mana biz shu mod M. Lekin M ni bosib ochilmayapti. Mayli. Xullas do'stlar, bu yerda bir nechta kulturalar bor. Bular Maya kulturasi. Turklar, o'zingiz tushundinglar, bir nechta derenlar bor, o'sha derenlar bittasi topib, ular bilan do'st bo'lishingiz mumkin, jang qilishingiz mumkin, ya'ni derenlar o'zini orasida jang qilishi ham mumkin, bu juda ham zo'r, juda ham qiziqarli mod, takisto o'ylamanki zerikib qolmaymizlar. Keldi, daraxt olamiz sirasi, chunki biroz ochishimiz kerak bo'ladi, boshiga, razgol uchun bizga daraxt kerak bo'ladi, va biz o'zimizni birinchi derenlarni topishimiz kerak. Biz o'sha derenlar bilan o'rtoq bo'lishimiz mumkin, birga biron balki jangga borishimiz ham mumkin bo'lardi do'stlar, bilmadim, lekin juda ham qiziqarli mod. Juda ham zo'r zo'r derenlarni qo'shadi do'stlar. Menga juda ham obzorni ko'rdim va menga juda ham yoqdi. Shunday ekan dedim, sirasi yangi LP boshlashga qaror qildim va bunaqa narsa o'tkazib olmayman. Palibon bu kerak. Odamdan daraxt olamiz ozgincha. O'zlarining valyutasi bor do'stlar. Xullas biz o'zimizda derenamiz yasasak bo'ladi. Bizga pul olib keladi. Xullas juda ham qiziqarli. Juda ham qiziqarli. Agar sizlarga yoqsa albatta men davomini chiqaraman. Bu albatta sizlarga bog'liq. Sizlarga agar ko'p like yig'ib bersanglar, men juda xursand bo'laman va sizlar uchun juda keyingi seriyani chiqaraman do'stlar. Hammasi sizlarning qo'lingizda. Ketdik, qo'ylarni ko'ryapman. Yana bitta qo'y kerak bo'ladi bizga, chunki kradesim uchun. Bu ham obichni vizvaniga o'xshaydi, lekin do'stlar bitta juda ham qiziqarli. Bu obichni vizvanidan ancha qiziqarli. Bu do'stlar bizda shu modda bizga questlar beradi. Shu questlarga qarab bizda obro'yimiz ko'tariladi o'sha qishloqda va biz jang qilib boshqa qishloqlarni bosib olsak ham bo'ladi. Qarachi, bashar zo'r bo'ladi do'stlar. Bo'ldi, toshli narsalarni olib oldim. Bizga bo'ladi. Buni sindirib olamiz. Kerak bo'ladi. Va biz o'zimizda birinchi derenamizni topib olsak juda zo'r bo'lgan bo'lardi do'stlar. Aslida meni ochilishga, mana ochildi do'stlar. Ochildi do'stlar, qaranglar mana. Kultura yaponsi, reputatsiya neytralniya, yazika znaniya minimalniya. To'y do'stlar. Bu turlar haqida. Biz haqimizda do'st, biz i kulturla ko'rasizlarmi? Yaponsi bor, inuiti bor do'stlar, mana bitta ko'rasizlarmi? Mana seljuk bular, turklar, vizantiysi bor, indeyitsi bor, maya bor, normani bor, ko'rasizmi? Juda ham ko'p. Juda ham ko'p. Hamma pol informatsiya shu yerda bor. Pomish. Mana shu ko'rasizlarmi? Nimalar? Targovlya. Reputatsiya glavnoye poseleniye. Rost derevin. Vayna i reyd. Ko'rasizlarmi? Hammasi bor. Sizdaniye unitsajeniye derevin. Sizdan zadaniye. Ko'rasizlarmi? Shuni hammasi bor dedilar. Endi bular do'stlar o'sha kulturalar haqida. Bu bizga hozir yaqinda orada kerak bo'lmaydi deb o'ylayman. Biz o'zimiz birinchi qishlog'imizni topishimiz kerak. O'ylamanki topamiz-da. Shu atroflarni spanza qilish kerak dedilar. Juda ham ko'p do'stlar, prosta juda ham ko'p kultura. Yaxshi, biz zerikib qolmaymiz. Cho'chqalarni olib ketamiz. Go'shtlarni olib olamiz. Go'sht kerak bo'ladi bizga. Yaqin orada. Menga yoqqani bizdan zavist qilmaydi jiddilar. Ular o'zlari ishlashi mumkin bir-biri bilan. Bir-biri bilan jang qilishi mumkin do'stlar. Balki biz ba'zi janglarni guvohiga aylanishimiz mumkin. Bo'ldi, 15 ta go'sht bo'lmay bizga yetadi. Hozir yaqin oralarga. Qorong'i tushguncha biz dastasi narsa olishimiz kerak o'zimizga. Qo'yginam, qanaqa qol. Juda yaxshi joyga spamsa qildik do'stlar. Oppa do'stlar. Ko'tganlar uch birinchi pomovi derevnamizni topdik. Adashmasam va biz uchun targovatsiya qilsak bo'ladi. Reputatsiyamizni ko'tarsak bo'ladi. Faqat qaysi derevni ekanligini bilmayman do'stlar. Oppa, ko'rgan qara do'stlar paydo bo'ldi chetda. Bu posetilyata zdaniye впервые. Informatsiya об этом доступна в книге путешествий в меню. Aha. Qanaqadir bashin do'stlar bu. Chetda bo'lamiz oldingi paytda do'stlar. Quyosh tushyapti. Shu yerda qolamiz. Kiradimiz bor. Bu uji yaxshi. Boshlamizni sindiramiz. Ilojimiz yo'q. Bizga pechka kerak. Uxlaymiz do'stlar. Uxlaymiz. Yomon emas. Yomon boshlanmadi. Hali pishyapti. What? Nimaga pishib bo'lmadi hammasi? Va yana kuchim kerakmi? Bilamiz, bizda krat bor. Qorong'iz bilan qo'rqmasdan uxlashimiz mumkin. Xo'sh, atrofda derevnalar yo'qmi? Yo'q. Atrofda derevnalar yo'q. Va o'sha yo'lga chiqsak bo'ladi do'stlar. Bunga krat olamiz, olib ketamiz o'zimiz bilan. Bunga planim qatarda bitta derevni bo'lgan topishimiz kerak. Voy, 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 voy. O'z jonim kabi, iltimos, unaqa qo'rqitmanglar meni. Biz yana dapalitli peshir topsak, vapshe zo'r bo'lgan bo'lardi. O'ylamanki, yaqin orada biz qishloq topamiz. Wow. Vulqonlar do'stlar. Yomon emas.
What? Spani sa qilgani qaranglar sizlar. Oh my god. Kattaligini qaranglar sizlar. Nima topdik biz? Puto Les Minas with Village de Mecher. Ispancha qanaqadir qorollik topdingiz sizlar. Bu qanaqa spani sa qilgani qaranglar. Yaxshi kiramiz. Vashna o'limaga askarlar mana o'ldirishmaydi. Oy, kechirasiz. Salom. Pitcha del Verde, qayerda pakopaym dub bor. Yaxshi. Endicha biz sotib olishimiz mumkin. Bo'ldi, men sotdim. Qaranglar sizlar, bronzovi dengi. Bo'tsa odamlarni salom. Quyida aylar. Nomini. Ispancha. Pomoyo puli bilan jang qilish bizga foyda emas. Bilmay yaxshi biz o'rtoq bo'lamiz. Kelib ochib ko'ramiz. Nima topganimizni? Nima topganimiz bilmayman. Global poselenie. Polutoles minas, kana. Kötü bom polutoles minas. Almut drink fermeri. Varsasın izlekomis. Masterınızın izlekomisi mi? No vidi sibe dostoyna. İki uvidiş kak gostoprimni naši ljudi. Oldu çıldım. Ben mekla blanka aksent blan okudum. Çalıbek targovli i biznesi. Poručen rukovodstvom derivni. Если кто-то здесь понимает сложность рынков и финансов, то это он. Aha. Mange bron yakşı narsa bor mu? Bu kanadır fermer uyuyor. Ben üstüne pomoyim mu? Adashmasam. Ko'rsatamiz o'z ishlaydi. Juda ham zo'r. Buni uydagi biz o'g'irlamaymiz, biz o'g'irmasmiz. Мы должны достигнуть как минимум репутации популярный торговец. В данном поселении для того, чтобы нанять данного поселенца. Biz poselenca, то есть nanimat qilsak bo'lar ekan. Bu yerda informatsiya berilgan. Kattalar 9 kishi ekan, 15 zdaniya bor ekan. Napadeni 37 marta napadeni qilishgan. 147 marta zashita qilishgan. Yomon emas. Net pastroik proses, то есть hech narsa qilishmayapti. Salom. Sanga ma yana nima sotsam bo'ladi? Главный katta bitta, главный odam kim bitta? Bu glav poselenie ekan. Poselenie главный shu ekan, do'stlar. Hamma daraxtlamasindirsan sizlar men bilan jang qilmaysizlarmi? Mamti yana do'stlar qaranglar. Men bilan do'stlar bular kimlar? Normani. Men o'z normanlar bilanmas shunda. Nimaga bunaqa rang bo'lib chiqdi? Tuzash men o'z norman, tuzash mamu normanlar. To'g'ri tushungan bo'lsam agar. Juda ham qiyin do'stlar tushunish. Bo'ldi, topdik bo'ldi do'stlar. Bular normanlar. Bilasiz biz birinchi normanlarni topdik. Nimaga neytral reputatsiya? Men shuncha narsa sotdim-ku bularga. Qishloq ko'chasida ishlaymiz o'zgincha. Va qomonmi ichida o'zimizga uy qurib olgan bo'ladi. Bularga ishlasak biz o'zimizni reputatsiyamiz ko'tamiz, normanlar bilan ishlab va kelajakda balkim yaxshi bo'lib ketarmiz. Balkim shu normanlarni biz o'z qo'limizga olishimiz mumkin bo'lar. Kim biladi deysizlar? Keldi shu yerda videoni o'zingizga yetkazamiz. Agar davomini ko'rish xohlasangiz, albatta juda ham ko'p like qilasizlar va men sizlar uchun keyingi seriyani chiqaraman. Sizlar bilan Aaron bo'ldi. Videoni oxirigacha tomosha qilgan uchun kattakon rahmat. Hammaga xayr do'stlar. Kanalga obuna bo'l. Kanalga obuna bo'l. Va hech qachon like haqida ham unutma. Kanalga obuna bo'l. Kanalga obuna bo'l. Va hech qachon like haqida ham unutma.